o'zi haqida shunday hikoya qiladi. Mabodo bironta sahobaning Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan hadis eshitganini bilib qolsam, qaylula paytida tushdan keyingi orom olish vaqti uning uyiga borardim. Ridoimni tagimga to'shab, eshigining ro'parasiga o'tirib olardim. Shamol kelib, yuz ko'zimni yu, ust boshimni changga berardi. Agar kirishga izin so'rasam, albatta ruxsat berishardi. Ammo men hadis sohibini mamnun etish uchun bunday qilmasdim. Uy egasi tashqariga chiqib meni bu holatni ko'rar, "Ey Rasulullohning amakivachchasi, nega ora bo'lib kelib yuribsiz? Chaqirtirsangiz, o'zim oldingizga borardim-ku" derdi. Men ilm inson sari emas, balki inson ilm sari yurmog'i kerak derdim. So'ng hadis haqida savol berardim. Ibn Abbos ilm talabida o'zini kamtar tutgani sayin ulamolar tarafidan ko'proq hurmatga erishardi. Bir safar qozilik, fiqh, qiroat, faroiz, ya'ni meros ilmi bo'yicha Madina ahlining sarboni, vahiy kotibi Zayd ibn Sobit ulovga minmoqchi bo'lganda, Hoshimiy yigit Abdulloh ibn Abbos xuddi hojasiga xizmat qilayotgan qulday chopib borib, bir qo'li bilan uzangini, boshqasi bilan jilovini tutdi. "Qo'ying, undoq qilmang, ey Rasulullohning amakivachchasi", dedi noqulay ahvolga tushgan Zayd. "Biz ulamolarga nisbatan shunday munosabatda bo'lishga buyurilganmiz", dedi Ibn Abbos. "Bo'lmasa qo'lingizni bering", iltimos qildi olim. Va Abdulloh uzatgan kaftni ushlab, labiga bosarkan, "Biz payg'ambarning qarindoshlariga nisbatan shunday munosabatda bo'lishga buyurilganmiz", deb qo'ydi. Ibn Abbosning harakatlari zoya ketmadi. U ilm borasida buyuk olimlarning ham havas keladigan martabani zabt etdi. Kibor tobiinlardan bo'lgan Masruq ibn Ajda aytadi: "Qachonki men Ibn Abbosni ko'rsam, bu eng go'zal odam derdim. So'zini eshitsam, bu eng notiq odam derdim. Hadisdan gap ochsa, bu eng dono odam derdim." Fursat yetgach, Ibn Abbos odamlarga muallim sifatida ilm tarqatishga o'tdi. Uning uyi musulmonlar uchun Darul Fununga aylandi. Ha, bugungi kunda Darul Fununlar qanday vazifani o'tasa, o'shanda bularning barini Ibn Abbosning uyi bajarardi. Faqat ikkisining o'rtasidagi farq shundaki, zamonaviy Darul Fununlarda o'nlab, ba'zan esa yuzlab ustozlar bo'ladi. Ibn Abbosning Darul Fununida barcha ta'lim mas'uliyati bitta ustozning, Ibn Abbosning zimmasida edi. Uning shogirdlaridan biri quyidagicha hikoya qiladi: "Men Ibn Abbosni shundoq o'rinda ko'rganmanki, uning uchun butun Quraysh qabilasi faxrlansa arziydi. Bir kuni uning uyiga eltuvchi yo'laklarning hammasi odamga to'lib ketdi. Egini tashlasang yerga tushmaydi. Men ustozning oldiga kirib, odamlarning jamlanganini aytdim. U kishi suv so'radi, tahorat qilib o'rniga o'tirdi va chiqib ayt, kimki Qur'on va tajviddan so'ramoqchi bo'lsa marhamat kirsin", dedi. Men chiqib, buni odamlarga e'lon qildim. Savol soruvchilar uyni yu hujrani liq to'ldirishdi. Ular nimani so'rasalar Ibn Abbos to'liq va mukammal javob berdi. So'ng, "Endi birodarlaringiz bilan o'rin almashing", dedi. Ular chiqib ketishdi. Ustoz menga xitob qildi: "Chiqib ayt, kimki Qur'on oyatlarining tafsiri va ta'vili haqida so'ramoqchi bo'lsa marhamat kirsin". Mening taklifimdan so'ng savol bermoqchi bo'lganlar uyini ham hujrani ham to'ldirishdi. Bilmoqchi bo'lgan savollarini ustozga berishdi. U barchaga birma-bir javob berdi. Keyin ularni kuzatib qo'yib, o'rinlarga halol harom va fiqhga oid masalalarga qiziquvchilarni chorladi. Ulardan so'ng meros taqsimoti va shunga o'xshash masalalarni so'ramoqchi bo'lganlar kirishdi. Oxirida til, she'r va nuktadonlik ishqibozlari savollarga javob olib ketishdi. Haqiqatan bu bilan butun Quraysh ahli faxrlansa arzirdi. Ibn Abbos roziyallohu anhu go'yoki yuqoridagidek olamonning izdihomi ro'y bermasligi uchun ta'lim tizimini tartibga soldi. Haftaning bir kunida tafsirdan, boshqasida esa fiqhdan, uchinchisida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning g'azotlaridan, to'rtinchisida she'rdan, yana boshqasida arablarning tarixidan dars o'tadigan bo'ldi. Hamma olim unga tan berar, har bir so'rovchi undan mukammal javobni olardi. Ibn Abbos hali yosh bo'lishiga qaramay ilmning sharofati bilan xulafoi roshidinlarning maslahatgo'yiga aylandi. Umar ibn Xattob biron bir mushkul muammoga duch kelsa, kibor sahobalarni maslahatga chorlardi. Ular qatori Ibn Abbosni ham taklif etar, unga to'g'ridan joy ko'rsatar yoki ko'pincha yoniga o'tkazardi va "Sening aqling yetadigan bir narsa bizni qiynab qo'ydi", derdi. Bir marta xalifa yosh bolani qariyalardan ham to'riga o'tqizyapsiz deb tanbeh eshitganida, "Bu qariyalarning yigiti,
uning so'rovchan tili va anglovchan qalbi bor deb javob bergandi. Abdulloh ibn Abbos faqat shogirdlarga ta'lim berish bilan yana mashg'ul bo'lib qolmadi, balki ommaning haqqini ham unutmadi. Ular uchun va'z nasihat majlislarini uyushtirib turdi. O'shandoq majlislarining birida gunohkor kimsaga xitob qilib dedi: "Ey gunohkor banda, qilmishingni oqibatidan beparvo bo'lma. Bilib qo'y, gunohga munosabating gunohning o'zidan yomonroqdir. Gunoh qilayotgan paytingda o'ng va chap yelkangdagi zotlardan hayo qilmasliging gunohdan yomonroqdir. Alloh sening ustingda hukm chiqarishini o'ylamay, gunoh paytida kulishing gunohdan yomonroqdir. Gunoh qilib xursand bo'lishing gunohdan yomonroqdir. Gunohni qilolmaganing uchun ma'yuslanishing gunohdan yomonroqdir. Alloh senga boqib turganidan tashvish chekmay, gunoh ustida qo'liga tushib qolishdan xavfsirashing gunohdan yomonroqdir. Ey gunohkor banda, bilasanmi, Alloh taolo qaysi gunohi uchun Ayub alayhisalomning jasadi yumoliga balo yubordi? Uning aybi bir miskin zulmni daf qilish uchun yordam so'raganda ko'maklashmagandi. Ibn Abbos og'zida ish bitiradigan, ilmiga amal qilmaydigan kimsalardan emas edi. Kunduzlari ro'zador, kechalari namozda qoyim bo'lar edi. Abdulloh ibn Mulayk rivoyat etadi: "Biz Ibn Abbos bilan Makka'dan Madinaga qarab safarga chiqdik. Har safar tunni o'tkazish uchun to'xtagan joyimizda odamlar azbaroy qattiq charchaganlardan darrov qotib uxlab qolishardi. Ibn Abbos yarim kechasi uyg'onib namozga kirishardi. Bir marta uni: "Mana, o'lim masligi haqqi rost yetib keldi. Bu sen qochib yurgan narsadir." Qof surasining 19-chi oyatini o'qiyotgan holatda ko'rdim. U bu oyatni takror-takror o'qib, tong otguncha yig'lab chiqdi. Ibn Abbos ilm shavkatiga erishgan zot edi. Musulmonlar xalifasi Muaviya ibn Abu Sufyon bir yil hajga bordi. O'sha yili Ibn Abbos ham haj qildi. Unda na savlat va na davlat bor edi. Muaviyani hukumat arboblaridan iborat guruh kuzatib yurardi. Talib ilmlardan iborat bo'lgan Ibn Abbosning guruhi xalifanikidan kattaroq edi. Ibn Abbos 71 yil umr kechirdi. Bu muddat ichida butun dunyoni ilm, fahm, hikmat va taqvoga to'ldirdi. Uning janozasini Muhammad ibn Hanafiya imomligida tirik qolgan sahobalar va kibor tobeinlar o'qishdi. Marhumning qabriga tuproq tortilayotganda qayerdandir: "Ey xotirjam, sokin jon, sen rozi bo'lgan va rozi bo'lingan holda Parvardigoringga qayt. Bas, solih bandalarim qatoriga kirgin va mening jannatimga kirgin" degan xitobni eshitishdi. Ushbu xitob Fajr surasining 27-hamda 30-oyatlarida kelgan edi.